Assalomu alaykum qadrli do'stlar, eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida dastlab. Bugun 14:00 Neftchi Andijon yoxud Superliga yo'llanmasi kimga nasib etadi? YCL Ronald Koeman: PSG bilan imkoniyatlarimiz teng. 100 o'yinda 79 gol urgan Ronaldo Juve tarixidagi 3-chi natijani qayd etdi. Kutilmagan xabar: Samvel Babayan Navbahor bosh murabbiyi. Mesut Ozil faoliyatini Turkiya jamoasida davom ettiradi. France Football futbol tarixidagi eng yaxshi hujumchilar nomini aytdi. Navbahor ikki futbolchi bilan xayrlashdi. Ular kimlar? Agent Sergio Ramos faoliyatini Realda yakunlashni istamoqda. France Football barcha davrlarning uch xil ramziy jamoasini e'lon qildi. Bugun 14:00 Neftchi Andijon yoxud Superliga yo'llanmasi kimga nasib etadi? Bugun Pro Ligada 2-chi o'rinni egallagan Neftchi hamda Coca-Cola Superliganing 13-chi jamoasi bo'lgan Andijon ishtirokidagi uchrashuv bo'lib o'tadi. Uchrashuv soat 14:00 da Farg'onadagi Istiqlol stadionida boshlanadi. Istiqlol arenasidagi 3-ta rasmiy uchrashuv muxlislarsiz o'tishidan xabardorsiz. O'tish o'yinining asosiy vaqtida durang natija qayd etilsa, 15 daqiqadan 2 qo'shimcha taymlarga navbat beriladi. Agar ekstra taymlarda ham g'olib aniqlanmasa, penaltilar seriyasiga murojaat qilinadi. Jamoalarga 5 nafar futbolchi almashtirish uchun ruxsat berilgan. Bunda dastlabki 90 daqiqa ichida futbolchi almashtirish uchun har bir jamoaga 3-tadan imkoniyat taqdim qilingan. O'yin qo'shimcha taymlarga qadar yetib borsa, yana bir martadan futbolchi almashtirishga mumkin bo'ladi. YCL Ronald Koeman: PSG bilan imkoniyatlarimiz teng. Barselona bosh murabbiyi Ronald Koeman Chempionlar Ligasi Brusaks finaliga tashlangan qura natijalariga fikr bildirdi. Xabar berganimizdek, uning jamoasi chorak finalda PSG bilan kuch sinashadi. Oson raqib bo'lmasligini tushunardik, ammo men har ikki jamoaning imkoniyatlarini teng baholayman. Bilaman, Paris Saint-Germain bu keyingi bosqichga chiqishni turnirda g'alaba qozonishni istaydigan jamoa, lekin biz ham buni xohlaymiz, deydi Koeman. Barselona va PSG klublari o'rtasidagi birinchi o'yin 16 fevral kuni Ispaniyada, javob uchrashuvi esa 9 mart kuni Fransiyada o'tkazilishi rejalashtirilgan. 100 o'yinda 79 gol urgan Ronaldo Juve tarixidagi 3-chi natijani qayd etdi. Kecha Cristiano Ronaldo Juventus tarkibida 100-chi o'yinini o'tkazdi va Genova darvozasini 2 bor ishg'ol qildi. Portugaliyalik super yulduz klub safidagi dastlabki 100 o'yinida 79 gol urgan. Hujumchining 62 goli A seriya, 14 goli Yevropa Chempionlar Ligasi, 2 goli Italiya Kubogi. Bittasi esa mamlakat super kubogida urilgan. Bu keksa sinyora tarixidagi 3-chi natija hisoblanadi. Quyida Juventusdagi dastlabki 100 o'yinda eng ko'p gol kiritgan futbolchilar bilan tanishing. Demak, Omar Sivori 84 gol, Felice Borel 80 gol, Cristiano Ronaldo 79 gol. Kutilmagan xabar: Samvel Babayan Navbahor bosh murabbiyi. O'zbekiston milliy termasi, Paxtakor hamda Lokomotiv kabi jamoalarning sobiq bosh murabbiyi Samvel Babayan navbatdagi mavsumda Navbahorni boshqaradi. Oldinroq mutaxassis bugun Navbahor bilan muzokaralar olib borish uchun klub rasmiylari bilan uchrashgani borasida ma'lumotlar bergandik. Bizga ma'lum bo'lishicha, tomonlar kelishuvga erishgan va bu ertaga rasman e'lon qilinishi kutilmoqda, ya'ni bugun. Ma'lumot uchun, Babayan shu yilning 5-oktyabr kuni Xitoyning Changchun Yatay klubidan iste'foga chiqarilgandi. Mesut Ozil faoliyatini Turkiya jamoasida davom ettiradi. Ozil Arsenaldan ketishga yaqin. Arsenal yarim himoyachisi Mesut Ozil faoliyatini Fenerbahçe jamoasida davom ettirishga yaqin. Turk jamoasi Ozilni qishki transferlar oynasi vaqtida o'z jamoasiga qo'shib olishga jiddiy bel bog'lagan. Ozil ayni damda London jamoasida eng yuqori maosh oluvchi bo'lib turibdi. Mesutning yillik maoshi 20 million yevroni tashkil qiladi. To'pchilar Ozil bilan xayrlashishga tayyor, ammo futbolchining talablari xaridorlarni biroz cho'chitib yubormoqda. Ozil joriy mavsum Arsenal safida bitta ham o'yinda qatnashganicha yo'q. Futbolchi o'tgan mavsum esa londonliklar safida 23 o'yinda qatnashib, 1 gol urgan va 2 golni uzatmay bergan. France Football futbol tarixidagi eng yaxshi hujumchilar nomini aytdi. Fransiyaning France Football jurnali futbol tarixidagi eng kuchli hujumchilar ro'yxatini tuzdi.
Unga ko'ra Juventus forvardi Cristiano Ronaldo eng yaxshi chap qanot hujumchisi bo'ldi. Eng zo'r markaziy forward sifatida Braziliya termasida o'ynagan Ronaldo e'tirof etildi. Eng yaxshi o'ng qanot hujumchisi tabiiyki Lionel Messi. Manba 3-4-3 sxemasi bo'yicha futbol tarixidagi eng yaxshi futbolchilarni aniqlab oldi. Bu haqda keyinroq. Navbahor ikki futbolchi bilan xayrlashdi. Ular kimlar? Navbahor bilan tuzilgan shartnoma muddatlari yakunlanganligi sababli jamoamiz safini darvozabon Dilshod Hamroyev va rossiyalik hujumchi Ruslan Bolov tark etishdi. 25 yoshli posbon Dilshod Hamroyev lochinlar tarkibiga 2018-yilning 2-davrasidan qo'shilganda hamda 26 yoshli hujumchi Ruslan Bolov esa jamoamiz tarkibiga shu yilgi mavsumda qo'shilib, Superliga 2020 bahslarida 20 o'yinda maydonga tushib, jami 1037 daqiqa harakat qildi va raqiblar darvozasiga 3ta gol urib, 1ta golga assistentlik qildi. Agent Serxio Ramos faoliyatini Realda yakunlashni istamoqda. Real futbolchisi Serxio Ramosning agenti va akasi Rene futbolchining klub bilan shartnomasining uzaytirilishi borasida gapirdi. Futbolda hamma narsa bo'lishi mumkin, biroq tomonlarning munosabati ajoyib. Shu sababdan Serxio faoliyatini Realda yakunlashni istamoqda. O'z navbatida klub ham bu istakni tushunib turibdi. Biroq hali bu borada muzokaralar boshlanmagan. Klub bunga rozi bo'lsa, biz ham muzokaralarni boshlaymiz, deydi agent. France Football barcha davrlarning 3 xil ramziy jamoasini e'lon qildi. Mashhur jurnal tarixdagi eng yaxshi o'yinchilardan iborat 3 xil talqindagi tarkibni taqdim qildi. Demak, birinchi tarkib. Darvozabon Lev Yashin, himoyachilar Kafu, Franz Beckenbauer, Paolo Maldini, yarim himoyachilar Xavi, Lautaro Matthäus, Diego Armando Maradona va Pele, hujumchilar Lionel Messi, Cristiano Ronaldo va Ronaldo. Ikkinchi tarkib. Darvozabon Gianluigi Buffon, himoyachilar Roberto Carlos, Franco Baresi, Carlos Alberto, yarim himoyachilar Alfredo Di Stefano, Frank Rijkaard, Andrea Pirlo, Zinedine Zidane, hujumchilar Ronaldinho, Johan Cruyff, Garincha. Uchinchi tarkib. Darvozabon Manuel Neuer, himoyachilar Paul Breitner, Sergio Ramos, Philippe Lahm. Yarim himoyachilar Andres Iniesta, Didi, Johan Neeskens, Michel Platini, hujumchilar Thierry Henry, Marco van Basten va George Bestlar. Bizda esa hozircha shular, qadrli do'stlar. Sog' va salomat bo'ling, kanalimizni kuzatib borishda davom eting.